چه رپ نه بر جان که تکن درمه من یه خصد قلب رپ که تیگه دکن لگه بو رپ من بخش لده من یه پروتیف چکن لگه مست اشتنه نخو که تو کنه که مرتسنگ برلگنه دیم کن بارب نخو این دقلوشه ماما یک لگینه بس که سکه سپاته من نخو دابا یک لگینه تو فاگنی نمبر وان در زنگه سکه گی بر رپ های تپندی سلی که نازی نچمیده ام چون کنه شو یول بلا اون زرپ تا تو گر بلش اگنم ده اجل نخو خمه ای بنگه شو رپ کنی نکسه شو رپ قبرینگه گتر که رپر بو رپر تل بل اولاد من من آسنه سیزمه گمش سیزمه دیمه سات به شبت مینوسم از بی بلنگی نیو که اعتبار بیر خمه مینوسم بر خلی سرمی سن بوسه اینترنت ده مینوس لنه دلوار مین تاس آگه مینوس سنم نخو یلوار من خاله گنم در کس خاله گن جایم ده گن خاله گن جایم ده بس خاله گن جایم ده که زمان خواست باشقه چه هر کم نمه تاپده حیات نمه گه بخم صندقه لنه قوقده رپ یازشی بله من آلده ده من مین قدم سن بوسه رپ که قرم گم تاپا مگم برم خزر این مخته با برو ماخ چه بدین ارکه هنیم ابدربانی اینه سکه دیدیم او ارکه سن بو گپ اینه آینه قروالم گپ بکمو شون داد وید کمیده یو کات وو بولد نه خو وقت گلدی کی براک دی رپلانه بولد نه خو وقت اوتده بونچالا درکلانه اوز رپت کوس بولان قله اونتلگان قویامه بولد نه خو اوز رپت دی سرلگه چویامه چی دی سرلر رور قاستان رپ گلانه دکلمه سکن اور سکن اور رپ شلا یکدمه یو نه خو خالا توکی بارکان بیت رپ سچکانن یو کات گلن شیت ال باب گه نه تو میان هر بیت قطار من نه چو دی سرلو زینا کت من رپ قال اولگانی یو مینوس بلان چالا تک خال رپ گنمه دی سر بوسن دی سر بوسن رپ بول شن نخو گنگستا هنگا قلقه عجب عجبنم ده دیسترلنه سکوارمز گمه گر عده من با ده من قلب گز گمه گرنه همه نخو بنده سن خدا بولش گه ارنه بابا من دب جوزده کت که همه چاله رپر بوی بلنه رپلردن چه چه بیده ده نرفله برانه مینوس با من سن رپ یکم ده بولرده اوز رپ بجانه بگنده بدین یه تو بروارد دوبر شمال بدن بوله بوز رپ گل کرامده لگه هم سوسلمدم اوز رپ در رپ یگان اصف ایچیمز گلتیک جنلنه ایشتی بیستی دادمز اونوتیک قنه حقیقی سنه توتی بلنه دوره اوتیب گتی بول قدره کلدی ایستی داد دوره رپده برا آیاغم نم چلب یه قطامیده چونکی من توقیگن کوبلتلن او دقامیده کم گدر دی ساتی پترلمن دی سایه اصل دوزی اوشنگه بوله سنزی نفایه کردیم رپ چون آدم سان شرطمه دوستر اینه چقرگن رپ سنگه خشرمه اغرلد این دیگن گپ بینم امزوگه یرمه اخر مینوس اغر بکه سن سکمنمه Marglo kere bosa san bidera ti qarshi Farghona kere bosa san bidera ti qarshi
qildim. Minorga qarshi chiqish hech kim menga maqsad edim. Voy prap bo'lsin, muxlislaring kamaymasdan ko'paysin. Shunchalik zo'r reper bo'lsin, samas buni xalq aytsin. Marg'iloni nomadan gapirishni qo'ysang emas. Rep faqat erkak aytsin, salladaqa amlamas. O'z shahrini nomini bulg'ayotgan barralamas. Rep reper lo'qsin, repga qaramlamas. Buni talabi talant, pulga odam tanlamas. Ishlaydigan menga kerak, a shunchaki kallamas. Axir xudo pulga qarab odamni saralamas. Rep reperlar qolsin, chalati sirlarimas. Imkon qilmaydigan fakt, o'zini o'zing yeding. Chunki repga kirganimda 11 yashar bolacha eding. Stop gap aylantir, men savolimga javob ber. Shunchalik zo'r bo'lsang, qani bitta minus berib ber. Minusim repim bilan qo'shilib qiladi nola. Sanda bo'lsa qirqilga begona minus bechora. To'g'ri, shuncha yillik ortiq impopga tichil barcha. Emangi bo'q qo'y, bilasan o'zingga o'zing achin. Zonasiga borib olib telefonda o'zgargan nomila. Nechta bo'lsin sizga mo'q, patar haromila. Baqil desa chiqmading, chunki sani mot qildik. Vesvodini nomida sayf bilasan o'q qilding. Bu hayotda hammaniya bor ishonga tamkasi. Axir bu reperlamas, o'g'irlam itaqasi. Bilmadim yana o'zlab tumiri necha yillik. Yana repsiz hayot, qo'rqinchli go'zallik. Rep yoqtirmaydiganlar bor. Bilaman buni. Lekin teskari ta'sirli. Bor rep bu qonuni. Rep qoram qilishadi qo'pqasi o'z holiga. Yana televizorda rep ko'rin yo'q deboliga. Ko'ram bo'lmaydi agar shu ketish bo'lsa. O'g'irlangan minuslar ruonadan ketish bo'lsa. Axir repni maqsadi faqat haqiqat emasmidi yoki nima, bu haqida boshqalar bilmasmidi? Vertikal qulashlar paytida ko'ringan gorizont, shu gorizontda har doim chiqib kelgan zo'rdan zo'r. Uz rep reytingi faqat past tomonda yurishi, chunki o'z ichimizda iste'dodlar urishi. Uz rep number one deb karlisilano. Haqiqatni ko'ziga tik qarashga duhila yo'q. Ko'rinmas fakt yana qancha keltirib bere. O'zi sanlarni qo'lingga mikrofon bermaslik kerak. Diyoradaman deganda hech kim qarshi chiqmabdi. Shu g'ururi baland distirlarda mastandima. Voy, maniki xabarim yo'q edi, bularni eshitmasdim. Eshitib atvet qilmagan reper reperlikka arzimabdi. Repermisan sportlar, reping bilan sportlar. O'g'irlangan minus bilan nahv bilan sotma. Yana to'g'ri yozilgan tekst sani faqat xor qiladi. Qofiyani keltirsa nima ma'nosi bor, zo'r qiladi. Respirdel qoidalar yo'q, nahv qoidalar qoidasi yo'q, treklarni foydasi ham yo'q, jala janri ham yo'q, jala minusi ham yo'q, jala repni ma'nosini zulmiga qarab o'lchama. Talant bor deb yotmadim, o'z ustimda ishladim. To'g'ri zalda treningda chiniqib pishmadim. Zato repda hali ham zo'ri bilan topishmadim. O'tib ketdi radius, tushalmadi orzuyim. Endi faqat kuplet tupala partish qog'oziyim. Tomchilab to'plangan suv to'kilib ketdi yerlarga. Endi rep qop ketdi mishvaqil pastlistirlarga. Har bittasi maqtanadi xud top qo'ygan deb o'zga. Doim bitta afsujdena kim farishda kim namoz. Lekin hammasi bir xil rep eshitib jon saqla. Audio narkotik, bu hammasi metafora. Hammasi metafora, metafora ortidan nafrat. Hammada taktika xuddi kitlar yoki bani bor. Epatikana gaplarini bir birlariga taxlab. Yik ko'char rep degani ham nahvi hammasi axlab. Nahvi hammasi axlab. Repga bo'lishdi sino. Bular xuddi ping minglar uchomaydigan qanon. Urushda urushar, lekin rep ochli qolaman. Bu reperlar enasi chanchilamay yonaman. Matoqiga har bitta qatorim sanlar uchun no'q. Kesirli o'zingdan ketma, rep hali o'lgani yo'q. Minus bilan chala tekst, bu hali rep degani emas. Kesir bo'lsang disser, bizar reper bo'lishsan kemas. Sanlagamas, sanlagamas. Qo'sholish kimligini bilholish sana zo'riga yamma. Minorga disotish sana zo'riga yamma. Minorni yo'qotish sana zo'riga yamma. Minor bilan tishlashish surib qo'sholish kimligini bilholish sana zo'riga yamma. Minorga disotish sana zo'riga yamma. Minorni yo'qotish sana zo'riga yamma. Minor bilan tishlashish surib qo'sholish kimligini bilholish sana zo'riga yamma. Minorga disotish sana zo'riga yamma. Minorni yo'qotish sana zo'riga yamma. Minor bilan tishlashish surib qo'sholish kimligini bilholish. Eshitinglar, xulosa qilinglar, kimasi kimligini bilinglar. Oldin bu repni yaxshi tushunib, keyin nahatiyat qilinglar. Shahrini, jinsini, yoshini vashcha farqi yo'q. Repda adaman deganlar sallaga repda non yo'q. Har bir shaharda bizdaqa haqiqat parast topiladi. Kun keladi sallani ertak kitobing yopiladi. To'g'ri nahv tugadi bu o'g'irlash sistemasi. Endi kiradi haqiqiy rep atmosferasi. Alohida bu alohida manerasi. Qarshi chiqish befoyda, bu reperlar erasi.